Oh, bana yangi gilem, bana yangi uy. 19 milyon dolar tulesiz, şundak kribeçesiz. Üydü kuruşta oldum, bu üydü joylaşkan joyunu kursatı bu tamamen. Şunca ki şikalat. Vakzal hududu, Gagarin hududu benim olaya tamamen. Çünkü ikala hududka ham tegişli bu hudud. Bugün Uzgazoyl zapravkasının orkasındaki 77. seriyalik domdan üy kuramız. Uşa siz bilgen, sizge tanış bulgen, maşhur, kızıl domlarda oldu joylaşkan. Gişlik 77. seriyalik üy kuramız. Bu domlarda bilasızlar. Uzgazoyl zapravkasının orkasında kurulgan. İyi bana bu kuçanın birden kursat bu ting. Bu Gagarin kuçası kullanadı. Oltin Samarqandga 200 metre, 150 metre uzoqlikda joylashgan. Mana shu uydan 3-chi qavatdan 2 xona, 3 xona qilingan holatdagi kvartirani ko'rsatib beramiz. Sinovim ko'dim. O'tgan yilgi manimcha, bu yilgisiga necha kun qoldi yangi yilgacha? Kommentariyada yozib ketingizlar xana. Uyimizning kirish eshigi va hol qismi. Holda prixojna mebel bor. Hozir sindirasizda. Bunday qilmang endi. Qarang. Uyimiz asvejit qilingan. Agar kim olsa ham qaytadan remont qilib olish ham mumkin yoki shundoq kirib yashasa ham bo'ladi. Va holimiz xonalar tuzilishi. Bu yerda zal, mana bu joyda esa o'rtada oshxona, lekin oshxonani balkonga chiqarsak bir spalni bo'ladi. Uyimiz bemalol oshxonaga aylanadi. Va bu yerda ota-onalar yotoqxonasi i sanuzillar. Sanuzil bilasizlar 77 da alohida bo'ladi. Bitta ko'rsating mana shu yerdan. Bu alohida sanuzilimiz. Suv, gaz, svet endi vokzal hududini aytmasam ham bo'ladi, bilasizlar, 24 soat bor. Va haqiqiy 77 ni aniqlashimizda bitta eng oson yo'li sanuzildagi forchka bo'ladi. Mana bu yerda forchka bor. I to'liq kafilda vanna bor. İstediğiniz maşinke var. Ayaktakiler ham kafilde. Qolgan joylarimizda pol kısmı rossiyski tahta pollardan yani parket desek ham bo'ladi. Keling, mana bu yotoqxonani ko'ramiz. Spalni garnituralar hammasi bor. Agar ijaraga berib qo'yaman deganlarga shokolad variant. Xarajat qilmaysiz. Hammasi tayyor. Kamida 300 dollarga tursa kerak. Trimo, duxspalni kravat, ikkita tumbochkasi va shkaf juda ham katta ekan. I derazalar akva 2 qavatli qo'yilgan. Bu yerdagi deraza shundoq ko'chaga qarab turadi. Kiwi supermarket ro'paramizda ekan. Ko'rsatib o'ring shu yerdan. Kuchani studiyaga olaman deganlarga ham yaxshi variant deb o'ylayman. Bugungi uyimizning umumiy maydoni 64 metr kvadrat g'ishtlik dom bo'lyapti. Bu oshxonamiz. Oshxona balkonga ko'chadi. Xo'p, gaz plita yaxshi turibdi. Gazli kolonka suv uchun bor. Oshxona mebelini boshqa tarafdan yasatib olsak bo'ladi, mana bu yerga chiqarib. Mana bu yerda ham mebellar bor ekan. Xolodilnikni olamiz bu yerdan. I mana shu yerga oshxonani o'rnatamiz va mana bu joyda ko'rsatasiz, o'tirib ovqatlanish kerak bo'ladi. Stolovka qilib foydalansak bo'ladi. Endi uyimizda aydar bor do'stlar. Mana bular eski ko'rinyapti videoda. Bitta bilan almashtirib olsak yanada ham yaxshi bo'ladi. Uyimizda zali, mehmonxonasi. Va mana bu mehmonxona mana bu yerdan ko'rsating, 2 tabaqali eshik bor, eshiklar almashtirilsa yaxshi bo'ladi. Prixojkadan kirib kelish, biz hozir yo'ldan kirib keldik. Zalda konditsioner bor ekan, marhamat. I zalda o'zida 2 ta deraza bor, mana yonbosh tomonda ham qo'yilgan. Bu uyimiz g'ishlik dom. Uglovoy joylashyapti, aynan shu xonasi, lekin hech qanday zarar etmaydi, chunki g'ishlik domlar issiqqina bo'ladi har doim. Samarqand shahar vokzal Gagarin ko'chasi bo'lyapti bugungi manzilimiz. 3-chi qavatda joylashgan 2 xonalik xonadon, 2 xona qaytaryapman, lekin 3 xona qilsa bo'ladi. 64 metr kvadrat umumiy maydoni, ipoteka asosida olsak bo'ladi. Boshlang'ich to'lov 19 ming dollar, uyda umumiy narx esa 48 560 dollar. Yana kelishtirib beriladi. Agar kimga qiziq bo'lsa, ekrandagi raqamlarga telefon qiling, videolarga like bosib, kanalda mehmonlar obuna bo'lishni unutmang. Mana bu gilamni o'zingiz to'shab olar ekansiz. Hali ochilmagan. Hammaga rahmat, sog' va salomat bo'ling.